Yana keldingmi, opa? Bolalarimga qarab tur, kechroq olib ketaman. Bo'pti. Opam bolalarini menga tashlab ketsa, nimalar bo'ladi? Birinchi bo'lib ikkita qulimga qirolichalarini qo'lini o'pishga izn beraman. O'zi uyda ish yo'q edi, lekin ikkita tekin hasharchi bo'lsa, ish ham topiladi. Hadeb ishlab ishdan bezor bo'lmasligi uchun orada massaj ham qildiraman. Oyim bizani ish qilish uchun emas, o'ynash uchun tashlab ketganlar. A, bo'ldi, endi o'ynaymiz. Давай. Don, don, Ziki. Men yetdim yana. Boshqa o'yin o'ynasa bo'lmaydimi? Давай. Ha, Yaxshi o'tiribsizlarmi ish qilib? ha, bundan zo'r o'tirmaganmiz hech qachon. Xola, menga ham жвачка bering. 70 marta. 1 2. Mana, onalaring mani yoshlikda urgan rasmim. Endi ayangiz olib bizani urasizmi? Bolalarim, sizlarni o'zim katta qilganman-ku. Urushga qo'lim bormaydi. Lekin qo'shinni qo'li boradi. Mana ikkalasi sari cho'moq.